Bismillahirrohmanirrohim. Siro'un qadimun, eski kurash. ووقع لسيدنا عيسى ما وقع للأنبياء قبله. Sayyidimiz Isa alayhissalomga oldingi payg'ambarlarga tushgan narsa tushdi. فابتدع عنه الرؤساء والزعماء va boshliqlar va rahbarlar undan uzoqlashdi. وهجره الأغنياء والأقوياء boylar va kuchlilar Isa alayhissalomni tark qilishdi. ورأوا في الإيمان به واتباعه غضاضة وعيبا. Va Isa alayhissalomga iymon keltirishlikda va u kishiga ergashishlikda bir sharmandalikni va aybu nuqsonni ko'rishar edi. وشق عليهم التنازل عما كانوا عليه من رياسة وزعامة وامتياز وسيادة. Va ular uni ustida bo'lgan boshliqlik, rahbarlik va ajralib turishlik va sayyidlikdan tushishlik ularga og'ir keldi. Ular mana shunaqa boshliqlik va rahbarlikda edi-yu, ular go'yo o'ylashdiki, hozir biz iymon keltirib qo'ysak, mana shu tepada iymon keltirgan kambag'allar va avom xalq bilan bir xil bo'lib qolamiz deb o'ylashdida, o'sha uchun ular kibr qilishdi. Va sadaqa qavlullohi ta'ala, Alloh taolaning so'zi rost bo'ldi deyapti. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. Biror bir qishloqqa ogohlantiruvchi yubormaylik. Illo unda mutrafuha degani mana shu qishloqni nima deydi? Maishatbozlari, mutrofin degani nima deydi? Dabdaba yashaydiganlari, maishatbozlari aytadiki, inna bima ursiltum bihi kafirun. Sizlar u bilan payg'ambar qilib elchi qilib jo'natilgan narsalaringizga biz kofirmiz deydi. Ya'ni sizlar olib kelgan risolatga biz kofirmiz deydi. Qaysi bir qishloqqa Alloh taolo payg'ambar jo'natmagan bo'lsin, illo o'sha yerdagi maishatbozlari shunaqa degan. Vaqalu, va ular aytadiki, nahnu aktharu amwalan va auladan va ma nahnu bimu'azzabin. Va ular aytadiki, biz moli dunyomiz va bola chaqamiz ko'proqmiz deydi. Ya'ni kimdan desa, mana shu kambag'allarga qaraganda moli dunyo va bolalarimiz ko'proq deydi. Va ma nahnu bimu'azzabin. Va biz azoblanuvchi emasmiz deydi. Ya'ni ularning o'lchovi bu dunyoviy moddiy narsalar bo'lgan. Ya'ni kimni moli dunyosi bo'lsa, bola chaqasi ko'p bo'lsa, ularning fikricha ular azoblanmas ekan. Lekin ularda bu fikrlari albatta noto'g'ri.